Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Siz mana shu yil talaba bo'lish orzusidamisiz? O'zstudent kanali sizga bu imkoniyatni yaratadi. O'zingiz istagan yo'nalishga o'qishga kirib talaba bo'ling. Qaysi sohaga qiziqasiz? Tegishli raqamlarimizga murojaat qiling. Agarda siz O'zbekistonda bo'lsangiz, tegishli raqamimizga murojaat qilib, Telegram orqali barcha ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Agarda siz Rossiyada bo'lsangiz, quyida berilgan raqamimizga murojaat qilib, barcha ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Mana shu yil o'zingiz istagan sohada talaba bo'ling va o'z orzuingizga erishing. Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Bugun sizlar bilan yangi mavzu xususida suhbat olib boramiz. Odatda bilamiz rus tili bu oson til emas. Har doim rus tilida xato, kamchiliklarni ko'zdan kechiramiz. Eng asosiysi hozir bugun bizning darsimizda Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Bugun sizlar bilan yangi mavzuni boshlashdan oldin rus tilining qiyinchiligi to'g'risida biroz suhbat olib borsak. Rus tili odatda oson til emas. Bu tilda juda ham ko'p, hatto shaxsan rus kishilarining o'zi ham bu tilda ko'p xato, kamchiliklari bor. Bugun sizlar bilan darsimizda eng asosiy bizning aynan inostranets, ya'ni chet elliklar, ya'ni o'zimizning o'zbeklar va boshqa chet ellik insonlarning rus tilisidagi xato, kamchiliklarini ko'rib chiqamiz va bular 5 ta xato. Boshladik. Birinchi xatomiz, ko'pincha biz ularning uyi, ularning hovlisi, ularning farzandi degan vaqtimizda ихний deymiz. Hatto o'zim ham shu xatoni ko'p aytganman. Ya'ni ихний дом, ихний телефон, ихний ребёнок. Ихний degan so'z rus tilida yo'q. Biz aytishimiz kerak их дом, их ребёнок, их магазин. Ya'ни ularning degan ma'noni их beradi. ихний degan so'z yo'q. Eslab qoling. Ikkinchi rus tilida qilinadigan xato bu juda ham ko'p mana shu tug'ilgan kunda biz ko'p adashamiz. С днём рождения, с днём рождения va hokazo. Juda ham ko'p shunday xatoliklar. Odatda mening tug'ilgan kunim, bugun mening tug'ilgan kunim desak, ko'plar моё день рождения deydi. День bu мужской род. Shuning uchun ham biz мой deyishimiz kerak. Ko'plar mana bu рождение, tug'ilganlikka oxiri ye bilan tugayapti-ku deb моё deyishadi. Lekin aslida unday emas. Mening kunim, ya'ni mening so'zi olmoshi ko'proq kunimga mos keladi, ha? O'shanga aloqador. Ya'ni мой день. Мой день рождения. Mening tug'ilgan kunim. Моё день рождения emas. Uchinchi ko'pchiliklarda qilinadigan xato надеть fe'li bilan одеть fe'lini adashtirishadi. Misol uchun одень шапку или одень куртку deymiz. Aslida unaqa demasligimiz kerak. Agar biz одеть fe'lini ishlatadigan bo'lsak, boshqa bir insonni kiyintirishni aytamiz. Одеть. А o'zimiz kiyadigan bo'lsak, надеть. Например, надень шапку, надень куртку. Одень fe'li emas. Одеть fe'li bu boshqa bir insonni kiyintirsak, biz одеть qilamiz. Misol uchun farzandimizni. Xo'sh, rus tilida ko'p qilinadigan 4-chi asosiy xato juda ham ko'p haydovchilarda bu xato ishlatiladi. За рулём deb ishlatmaymiz-da, ko'pincha ey, я сейчас на руле. Ey, сейчас я сейчас по руле deymiz. Qayerdan bunaqa so'zlar kelib chiqadi? За рулём. Agar men hozir ruldaman demoqchi bo'lsangiz, за рулём so'zini ishlatamiz. На руле, по руле bunaqa so'z yo'q. Bunaqa ishlatilmaydi. Bu xato. Albatta rus insonlar sizni tushunadi. Bu sizni voy sen bunaqa katta xato qilding degani emas. Shunchaki o'zingizga mana shularni yozib oling. Mabodo kelajakda shu so'zlarni ishlatayotganingizda xato kamchiliklaringiz bo'lmasligi uchun. Xo'sh, va oxirgi xatoimiz xo'sh, va oxirgi rus tilida qilinadigan xato bu
biz yaxshi do'stmiz, yaxshi do'stlashamiz degan ma'noda, masalan, мы хорошо дружимся deb aytadilar. Aslida дружимся bu xato. Sya qo'shimchasi bu yerda kerak emas. Мы хорошо дружим. Biz yaxshi o'rtoqmiz, biz yaxshi o'rtoqlashamiz ma'nosida keladi. Sya qo'shimchasi bu yerga aloqasi yo'q. Lekin ko'pchiliklarda eshitganman, мы хорошо дружимся. Ya'ni biz yaxshi kelishamiz ma'nosida, biz yaxshi do'stmiz degan ma'noda shunaqa ishlatishadi. Bu xato. Мы хорошо дружим. Вся qo'shimchasi bu yerda kerak emas. Bugungi qisqa videomiz mana shulardan iborat edi. O'ylaymanki, bu video sizga manzur bo'ldi va qaysidir xato kamchiliklaringizni to'g'irlab oldingiz. Agarda bu xato kamchiliklar sizda bo'lmasa, barakalla. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.